Minecraft, lekin men butunlay lava bilan qoplangan dunyoda tirik qolishim kerak. Maqsadimiz esa Ender Dragonni mag'lub qilish. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Rolim. Bugungi videoda biz mana shunaqangi lavali Minecraft o'ynaymiz. Video boshlanishidan oldin siz videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Unda boshladik. Xo'p, paydo bo'lganimizda xotda bizda mana bu yerda sandiq va mana bu yerda qandaydir kitob bor va biz uni o'qib ko'ramiz va bu yerda inglizcha qanday so'zlar deb yozilgan, lekin biz buni tushunmaganimiz uchun bu kitobni tashlab yuboramiz. Kerak emas. Keling unda sandiqni ochib olamiz va sandiqda bizga eng kerakli narsa bu suv bor ekan. Lavaga qarshi qurolimiz va yana qandaydir mayda chudalar. Oho, atrof hamma yoq lava. Biz tezroq ana bu orolchalarga borishimiz kerak. Unda biz suvni olamiz va bu yerga kuyamiz va u yer obsidianga aylanadi. Ajoyib. Endi yerga sekin-sekin borib olamiz. Stop. Avval mana bu daraxtni ekib olaylik. U o'sib turadi. Mana bu yerga hop ekib qo'yamiz. Va endi orqaga qaytamiz. O'zimiz deyarli kelib qoldik. Jicha qoldi. Yurdik, xarita bilan qarshi suv quyamizda va sandiqni ochamiz. Va sandiqning ichida teri va bir tenga qimmat shakar qamish bor ekan. Ha mayli, kerak bo'lib qolar. Endi shunday qilib narigi orolga ham borib olamiz, asta-sekin suvni olib qo'yib. Mana kelib oldik va bu sandiqda bir to'la ovqat bor ekan. Bunisida esa tuxumlar, qilich, urug' va boshqa narsalar bor ekan. Endi esa bu daraxtni olamiz va mana bu yerdagi barcha samonlarni yig'ib olamiz. Endi esa bularning o'rniga urug'lar ekib qo'yamiz va qolgan orollarga ham borishda davom etamiz. Mana yetib ham kelib oldik. Ana endi mana bu yerlarni ham xaritaga qarshi suv bilan to'ldirib qo'yamiz. Ana mana bu yerlarni qilsak endi, nima edi bu? O'rgimchak. O'rgimchak qoch. O'rgimchakni solish kerak. Qana qilchim, mana qilchim. Uruni. Yo'q, jon kam. Tez qochish kerak. Va mana o'zi 1-2 zarbaga bormaydi, yana kuchishi o'laymi buni. Va bu sandiqda esa oltin kirka, oltin rudalari va oltin bo'lakchalari. Bular aniq kerak bo'ladi. Nega bu bloklar bir-biridan shunchalik uzoqda? Borguncha juda ham ko'p vaqt ketyapti. Endi esa mana bu toshlarni qazib olsak va iskelet, yo'qol skelet. Otyapti. Hozir lavaga yetib olaman uni. Hozir borib olay oldiga. Yetib olaman. Ana, menimcha yetib oldim u. Otyapti hali ham. Tushib ketmabdi, tezroq borish kerak. Xo'p, hozir kuchga qo'yamiz-da. Ular 2 kishi, qocha 2 kishi. Bo'ldi, endi etlarni meni yelkamda chuqur ko'rsin. Yerga tong otguncha bormayman. Qisib o'tiraman mashta non yeb. Nonim yo'q-ku. O'zi mana tong ham otyapti o'zi deyarli. Biz kutish kerak endi. A few moments later. Va mana tong ham otdi. Menimcha bu skeletlar allaqachon yonib ketishga ulgurgan deb o'ylayman va ular yonib ketibdi. Endi mana bu toshlarni hammasini kovlab olish kerak. Obbo. Bu spawndermi? Nima bu yerda skeletlar spawner bormidi? Bu kalachasimi? Qani tushaylikchi? Qani? Qochibdi. Men pastga tushmoqchiman. Yaramas. Nima? Bu yerda eshik bor ekan. Men shu ishni ko'rmadim shuncha betdan beri. Dahshat. Men o'z tashlagan la'nati kirkasindi. Hozir bir soniya men bu kalachani olaman. Hop va mana bunday. Hoppa, qani bir baho beraychi? Qani? Zo'rmi? Dahshat bo'lib ketdim. Yanda qo'rqinchli bo'ldimmi? Hop, endi men versiyaga sap, o'zimga bolta hamda kirka yasab olaman. Tosh kovlash uchun. Yangi orol kashf qilindi. Xo'p, bu yerda nimalar bor ekan? Qani? Toshlarda redstone. Nima, shag'al, ko'mir ham bor ekan mana bu yerda. Faqat biroz xavfsiz qolaylik. Temir. Unda hammasini kovlashga. Hop. Hop, endi temirlarni eritish uchun pechga yasaymiz. Ana shunday va ularni mana hozir mana bu yerga va bunisini mana bu yerga qo'yamiz. Endi ichiga temirni va ko'mirni solamiz. Qani mana buni solamiz. Ana. Hop, mana temirlar ham erib bo'ldi. Bularni olamiz. Endi biz nima yasaymiz? Temir kirka yasaymiz. Qayerda edi? Mana. Hop. Bizga tayoqcha yetishmayapti. Bizda daraxt esa yo'q. Hop, nima qilsak bo'ladi? Adashmasam biz suyak bo'lish kerak va mana buni maydalab olamiz. Hop, endi bu yerga qo'yamiz. Buni qo'yib turaylik. Bizda daraxt ko'chati bor esingizda bo'lsa va buni
o'siramiz. Hop. Hop, hop, hop. Qani, o'sa qol. Hoppa, ana endi daraxt bor. Endi cho'g' bo'lamiz. Hop, endi esa uzoq kutilgan temir kirkini yasaymiz. Stop, lekin oldin tayoqchalar yasab olamiz. Mana bo'ladi. Endi esa kirkan yasaymiz. Qani, nima bo'lyapti hozir? Mana kirkani yasaymiz. Tadan! Bizning temir kirka bor. Endi esa biz mana bu oltinlarni ola olamiz va tushib ketdimi hozir olovga? Yo, bega hayotga qarshi suvga olish kerak. Qani, ana shunday. Endi esa ana bu tepadagi oltinni olishimiz kerak. Qani, o't. Qani, shillanat nima bo'ldi? Nima bo'ldi hozir? Shimeri kripter portlatdi. Do'stlar, agar sizlarga sifatli preview, banner hamda avatar kerak bo'lsa, Alex desingizga murojaat qiling. U yerda hammasi arzon va hozirgi kun tekinda ham berilmoqda. Agar hozirroq video ostidagi описание va kommentariyada silka orqali o'tmasangiz, kechirishingiz mumkin. Albatta, o'yiga ham obuna bo'lib qo'ying, yo'qotib qo'ymaslik uchun. Xayriyat, hamma narsam joyida ekan. Yana bir orolga hujumga. Bu yerda nima bor? Nezarit va sehrli stoli hamda shalkel esa zumradlar va boshqa narsalar. Men 3 orolchani ko'ryapman va bu yerda nima borligini bilasizmi? Olmoslar. Ularni tezgina olamiz. Hop, endi esa biroz daraxt chopib ketsak, biz olmos kirkani ham yasab olamiz. Albatta bu bizga juda ham kerak bo'ladi. To'g'rimi? Lava. Ko'rmay. Men lavaga tushib ketdim. Narsalarim yonib ketdi. Bu shuncha o'ynaganim. Xullas do'stlar, ko'rib turganingizdek men bu challenge bajara olmadim, lekin biz buni qachonlarda bajaramiz? Qachonlardir. Amayli panikaga tushmaymiz. Unda xayr, obuna bo'ling, like bosing.